Tut, tut ham bor ekan. Mana bizni xurmo, tut, qulupni, qulupni ko'chada sotyapti. Mana tor ko'chalari. Bitta bir narsa ko'rib qoldim. Bitta gul ko'rib qoldim yana. Mana paxira, paxira guli. Antaliyadaman. Nima? Mana tolgul. Ajoyib mini sortimi qanaqa bilmadim. Guli mana shunaqa ekan. Juda go'zal. Juda go'zal. Mana, mana guldan ham bor ekan. Mana bambuk. Bambuk shunaqa o'stirilar ekan. Mana Xitoynikimi bilmayman. Lekin baland bo'lib o'sibdi. Mana haligi guldan otlar esimdan chiqib qolyapti. Mana paprotnik, spatfilum. Spatfilum ham rosa katta bo'lib ketar ekan. Lekin spatfilumga ham o'xshamaydi. Ha, o'xshar ekan, o'xshar ekan. Yo'q, o'xshamadi. Anaqa shoxi uzayib bola bermas ekan. Mana papirosmi nima edi oti? Mana bunaqa gullar bor ekan, sikas palma bor ekan. Mana Haveya palma. Haveya palma. Otlarni adashtirib yuboryapman.